Nima nimalar kerak hozir? Xo'p, bunga ha. Orqa bamperi kerak. Xo'p. Faralari, chapoy, qo'ldagi farasi. Xo'p, buni chiqara olamizmi mana buni? Chiqarsa bo'ladimi? Buni ustaga bordi, agar chiqarsa, chiqara olmasa, qolmasa, bagaj olishga to'g'ri keladi. Xo'p, nima kerak bo'ladi? Hozir bamper kerak bo'ladi, fara kerak bo'ladi, garm dorisi kerak bo'ladi. Keyin orqa bamper. Mamichi, mana nima qilamiz? Buni ham menimcha almashtirish kerak. Almashtiramiz, chunki xo'p, shular kerak bo'ladi. Bormi hozir? Zapchaslar bor, skalar. Hamma narsa bor-a? Mana nima qilamiz? Yangi kuzib qo'yamizmi? Menimcha yangi qo'yib yuborish kerak-ku, uje kirganda ancha. Premierni qancha pul ketadi? Jack G7, to'g'rimi? Qancha pul ketadi? Premierni. $400 ketib qolsa kerak. $400? Bir urib yuboring mashinangga. Kelishtir buni. Bormi zapchasing? Bor, bor aka. Do'koningda bormi? Ko'ramiz do'koningni. Do'koningni ko'ringlarchi. Xullas, necha kunda chiqib ketadi? Ustiga bog'liq endi. Taxminiy. Hamma narsang bo'lsa, necha kunda chiqarib yuborsa bo'ladi? 2 kunda, 3 kunda. 2 kunda, 3 kunda chiqarib yuboramiz. Ha, yurt saloningga. Assalomu alaykum. Xitoyda mashinalarning zapchaslari yo'q degan odamlarga hozir maslahat etib beraman. Hamma zapchaslari bor do'konni ko'rsataman va muammo umuman bo'lmaydi, xudo xolasa, chunki hozir men mashinani hisoblattirdim va nimalari bor yo'qligini so'radim. Hamma narsasi bor ekan. Tayyor ekan, kutib o'tirmaymiz va haftasiga bir oylab, ikki oylab yoki haftasiga pulni to'lab qo'yib turib, qachon keladi zapchasin deydigan odamlarga bu videoni ko'ring, sizlar uchun. Ketdik. Orif, kel. Zapchasini ko'rsat. Nechta pul bu? Nimaniki bu? M3niki. Videoga ko'rsat. Voy, M3chi bari ketdi. Mana. Bir haftaga keladi, bir haftaga. Uje keladi, uje. Qaray, vabshe zo'r-ku, materiallari ham vabshe dahshat. Ne obichniy bo'pti. O'zimizdami bu? O'zimizdan. O'zimizdanmi? M3chi podstakanchik bari chiroyli ekan. Qorayi. Kojani endi qidirib-qidirib shu. Kojali ekan. Rangidan topdik oxirida. Xullas, yengiliklarim juda ham ko'p. Mana rahmat. Yengiliklarim juda ham ko'p. Ha. M3larga, Jacklarga, hamma mashinalarga hozirgi kunda yengilik, daje o'zimizda O'zbekistonda daje ishlab chiqarishga harakat qilyapmiz, chunki bizga to'xtashga haqqimiz yo'q. Qayoqda TikTok, MikTok bilan ko'rgandan ko'ra bizani videoni ko'rsangiz manfaatga muvofiq bo'ladi. Xo'p, Orif, nimalarimiz kelgan, yana nimalarimiz bor? Xullas, Jack haydaydigan shopirlarimiz, okalarimizga nima tavsiya berasan, nima zapchaslaring bor? Birma-birini aytib ket, chunki qidirayotgan odamlarimiz bor, topolmayotgan odamlarimiz bor ekan. Bittama bitta etmanga yaqinda keldim orqasiga. Xo'p, Brizgavik M3 M4. M3ga. M3ga. M4ga ham bormi? M4ga ham bor, endi zagaz qilamiz. Ha, xo'p, M3ga hozirgi kunda tayyori bor ekan. Ko'pchilik izlagan bagajga motorchik, orqa bagajda. Qanaqa motorchik? Ha, orqa bagajga. Ha, qulflar ochishga. Ko'pchilik ketib qolayotgan ekan, topa olmayotgan odamlarga mana tayyor turibdi, olib kelib qo'ygan. Narxini kelganda aytasan-a? Ha, kelganda. U aytsang bo'lmaydi, to'g'rimi? Nima bo'ladi aytsin? Azizga aytsin nima bo'ladi? Summa o'zgarib ketyaptimi? Video chiqqandan keyin summa yo tushib ketishi, ko'tarilib ketishi bor. Hurmatli tomoshabinlar, nimaga bizni narxini aytmayotgan sababi narx tushib ketayotgan bo'lishi mumkin, ko'tarilib ketishi mumkin ekan, chunki bular menimcha kursda so'mda emas, dollarda hisoblanadi. So'mda emas, dollarda kelayotgani uchun ham o'shaning uchun narxlar azgincha o'zgarib turibdi. Agar aloqaga chiqsanglar, nomer qoldiramiz, videoni ko'rib turasiz. Nomer qoldi, aloqaga chiqsanglar, u narxini shu o'zimiz Orif ukamizni o'sha kungi narxi bo'yicha aytib turishadi, so'mda aytib turishadi, so'm dollarda emas. Bu Sharavoy, M3 M4 Sharavoy bir tushyaptimi? Xitoy o'zinikimi? Xitoy o'ziniki. Bizda emas, Xitoydan. Sharavoylar kelgan, narxi shu 200 ming so'm. Narxi 200 ming yozilgan ekan, kelaverasa Nobodoga yo'q, arzonroq yo'q, qimmat bo'lib ketib qolishi. Men bilmayman to'g'rirog'i narxini. To'g'rirog'i mashi ko'rib turganingizlar hamma jacklarni elektromobillaring ham bormi uje? Keldimi? Endi kelyapti. Hozir endi kirib kelyapti Xitoydan. Uje kirib kelyapti. Ha, hozir xullas jacklarni hamma turidagi minivan bo'ladimi, Sunray bo'ladimi, M3, M4, Jack G7, GS6, GS8, pikap hamma zapchaslari bor. Haydab yurgan shopirlarimiz ogoh bo'linglar. Yo'qotib qo'ymanglar buni, hamma narsa tayyor. Rabochiy silindrlarda, Jack Sunray'niki, bu M3niki. Ha, Sunray'ni nimasi? Rabochiy silindri. Silindr? Silindri, Sunray'ning silindri bor ekan, bu narx yozilmagan ekan.
Agar silindr kerak bo'ladigan bo'lsa, silindri ham bor. Xullas Orif kelib mendan qilinglar, chunki ko'pchiligicha o'sha bilishadi, ma'lumot bor. Endi to'g'risini aytaman. Qisqa-qisqa aytib ketaman. Men ko'rsatgan narsa nomini aytib ketasan, i nimagaligini aytib ketsang bo'ldi. Ketdi. Prokladka Golovkaniki. Nimaniki? Jaksanariniki. Jaksanariniki. Bu Glushitel prokladkasi. Aha, nimaniki? Jaksanariniki. Jaksanariniki. Xo'p, bu korobka deylaring. Zubchatir remen. Kam, xo'p. Burisi remen dozi. Mana remen dozi bu. Aha. Bunda komplekt rolik. Xullas problem bo'lmayapti, tushuradimi? O'zi Xitoyniki, to'g'rimi? Tushadi-ku. Roliklarga komplekt. Ha, bu komplekt, bu remen dozi. Bu komplekt, bu remenni o'zi. Xo'p, mana nima? Atishitlar. Sanreyniki ekan, nimasi bu? Rolik. Rolik? Ha, komplekt. Otchi ichini. Bu mana buni ber. Bu qarang, komplektda. Bunda addini sotib olsang bo'ladi. Ha. Qaysi biri arzonga tushyapti? Bu bar hammaga ham qiziqdi. Bu arzonga tushadimi komplekt yoddin? Yo'q. Xo'p. Ha, kimga unisi kerakmi? Kimga komplekt kerak bo'lsa, komplekt addini bor. Addini ham bo'ladi agar. Addini sotib olsa ham bo'ladi. Uni qulay yaratib beribsizlar-da. Xullas tomoshabinlar, komplekt. Komplekt bu hisoblanadi. Alohida olsa ham bo'ladi. Alohida olsangiz ham bo'ladi. Bir xillarda alohida olinadi. Sababi, mamani o'zini almashtirishingiz bo'lib qolsa, komplekt sotib olishingiz shart emas. Demak, sizning tunchingizga ancha foyda hisoblanadi. To'g'rimi? Xo'p, ketdi. Yana mamlaring nima? M3 mi? M3 nikellar, achki. Ha, M3 tumanki achki hisoblanadi. Bu ham bor. Endi DTP bo'lganligi ko'proq kerak bo'ladi bu. Bundan bor. Muammo yo'q bundan. Xo'p, kalotka Sanreyni oldi kalotkasi. Sanreyni oldi kalotkasi, orqa kalotka? Orqasi ham bor mana. Ha, oldi orqa kalotkasi bor, bemalol. M3 ham oldi orqa kalotkasi bor, M4 ham oldi orqa. Ey, GS 6 larga bormi kalotka? Bor, bor. Skratta aka. 7-chi. 7 G 7 gacha bormi? Bular jaklarga kalotkalardan problem emas. Hozirgi kunda yong'irgarchilik mavsumi bo'lgani, kuz bo'lgani uchun ham ko'pchilik kalotkasi chiyilib qoyapti. O'shaning uchun almashtirish davri kelgan hisobiga hamma kalotkalarni olib qo'yishgan, problema yo'q. Xo'p, yana fara M3, M4 faralari bor, to'g'rimi? Xo'p, tumanka bor, tumanka M3 tumankasi. Pikap. A, bu pikapmi? O'xshab ketar ekan M3 ga. Pikapki bor ekan. Bu o'shanikimi, tumankasimi? Ha, pikap. Xo'p, bu tumankasi. Ha, tusharkan. Tumankasi. Bu moy filtr. Nimani moy filtri? Chakmandi. Chakmandi moy filtri. Chakmandiki ham bormi? Bor. Chakmandi moy filtri ham bor ekan. Mana kattasi vazushni. Vazushni filtr. Bu ham chakmandikimi? Chakmandi. Chakmandi vazushni filtri. Xullas, mana ruchkalari ko'rsatib olay, shuni ham. Bu ham chakmandikimi? Eshik ruchkasi. Eshik ruchkasi. Nobodo ketib qolgan bo'lsa, 1 yil o'tgan bo'lsa, qishda ko'pincha ketib qolar ekan, odatda bor ekan, o'shaning uchun bundan ham bor. Narxi 500 ming yozilgan, yana kelaverasizlar, mana shu gaplashaverasizlar Orif ukam bilan. Xo'p, bu yerda yana M4-niki, komplekt M4-niki va addini sotiladigan M4 remenlari, to'g'rimi? Xo'p, remenlari. Xo'p, yana kerak filtrlari bor. Xo'p, vazdushni filtr, moy filtr, xullas hamma narsasi bor. Yana kuzov, to'g'rimi? Bamper oldi chap ekan. Kirilovmi bu? Chakmandiki. Chakmandikimi? Bamper. Ha, aha. Xo'p, bu yerda nimani? Bakovoy. Nimaniki? Faffiki. Ha, faffi bakovoyi. Tepada brizgavik i keyin nima yana? Parol, paroklar bor. Bu elektromobillarniki, to'g'rimi? Xo'p, bu nimaniki bu? BYD-ni nima qiladi? Elektromobil BYD-ni poliklari. Poliklari. Xullas, nima zapchasi kerak bo'ladigan bo'lsa, hamma narsasi bor. Tepada yana bitta aytib ketaman, ma'lumot berib ketaman. Zaryadka, ya'ni 7 kilovatli zaryadka ustroystvo, polni hamma narsasi bor. Elektromobillarga turini farqi yo'q. Menimcha hozir hamma elektromobillarga bir xil deb tushyapti. Agar kerak bo'ladigan bo'lsa, arzon narxda turibdi. Buni ham skidkaga qo'ygansizlar. Skidkaga bemalol qo'yib qo'yishgan, kelib aloqa qilaverasizlar, olib ketaverasizlar. Arzon narxda elektromobillar zaryadka anaqa 7 kilovatlilarni, ya'ni 220 da ishlaydigan elektromobillarni ko'raverasizlar, olib ketsanglar ham bo'laveradi. Xo'p, yana nimalari bor? Orif. Laboy bor. Laboy. Ha, laboy etib nimaniki bu? M4 oldi laboy. M4 oldi laboy. Bu hammaga qiziq bo'lsa kerak. Zavodski Xitoyki, o'zimizning quyma emas. Yo'q, prama Xitoydan kelgan, shunday qilmadi. Ha, prama Xitoydan kelgan, o'zining zavodski ekan, quyma emas. Bu Xitoy o'zidan chiqqan, o'shaning uchun bemalol kelib olib ketsanglar bo'ladi. Bu ham nalichida bor ekan. M3 ga ham bormi? M3 ga ham bor ekan. M3 ga bormi? Xo'p, to'plinli filtr. Kimga kerak edi to'plinli filtr? Oka, sizga kerak edi.
Toplanıyor filtremiz var. 125 bin yaz koyduklar. Belki bundan arzandır yok ki bilmiyorum. Lakin şuna kadar 125 bin Türk'te filtre. Bak bu kursatı kete kalıyız. Selefendi korunma etken buluşu mümkün. Toplanıyor filtre. O zıhtı aydan keledi. Bizde hem işlep çıkarsa bu muydu? Bu M-Tor. Toplanıyor filtre. M-Tor. O zaman korunma için arzama genelse bugün bozayam. Ne olayken kopçiliğe kereli zapçası kısaplanır. GS6'nın my filtre ki. GS6. GS6 crossover. Hazır ki kunda trendge çıkan crossover maşinamızı rasxodi 6-7 litreden teşkil topgan bu funksiyası ki cüdeyen kub. Başarası kub mordası yani korunuşa L9'ge okşap getirdiğen Jack GS6'nı bu my filtre. Bu ne çıkıyor bu my filtre? My filtre yani kilovarsını yaklaşıp. GS6'nı vazduşlu mu bu? Ha, hava filtre. Ha, vazduşlu GS6'nın filtre. Bunu işleyip hepsi boş kaçırdı. Bunu açılın geldi, yok mu? Ben korusmak istedim. Cüde hepsi zor işten geldi. Cüde en büyümüş o işten geldi. Salon filtre bu, GS6'nın. Bu GS6'nın salon filtre. Bu özümüzden mi, Xitay mı? Xitay'daki. Bu hem Xitay'daki. Şunu hem özümüzde çıkışlı başlaşı attık. Daha halesi onu yölge kokpayamızı. Lekin, ben original. Benim için şuna original. Hop, yani. GS6'da switch var. GS6 haydi digen şoförlerimizdeki switch bar. Ne kadar gelin var mı? M4'lerin switch'lerinin var mı? Var. M4'lerin sanırıca. Kula jack'lerin hemen var. Ne mi bu? Aldığın switch'lerden küçükler olup gitti. Hatta bir gün sonra ekonom kutu çoğutu hemen arsan. Aldığın ama kutu bulardı. Eski adamla var. Eski okeyler. Sessler davredeki switch'lerimiz kutu bulardı. Hozir qichangini olib ketdi. Balki bu yaxshiroq bo'lsa kerak. Xo'p, xullas hamma jacklarni anaqalari bor, switchlari bor. Kimga kerak bo'lsa, hamma zapchastlari bor. Bemalol aloqaga chiqib o'rasizlar. Oldingi videomda aytganimdagi shu Lego qilib yig'ib ketsanglar ham bo'ladi. Ha, mana shunaqami? Shunaqa bo'lib ketdimi hamma yo'qda? Xo'p, yana nimasi bor? Filtr, miltr, havo filtr, vazdushniy filtr. Karoche, ana nima edi? Tarpetki çihol var. M3 artık. M3'ü çihol. Tarpetki çihol. Tarpetki çihol. Bu ne çihol bu? Bir çihol mu hamasi? 3 çihol var yani bu. Bu özümüzden kilovatta mı diyeyim ana? Korası. Aha. Numara bu. Seri. Bamansa çiroyli ekan. Videoyu ko'rmayotdim, yaxshi ko'rinadim. Bamansa çiroyli ekan, gulli ekan. Çiroyli ekan. Sirpanib ketmaydi, ana bu kulib ketmaydi. I mokri rangi bor ekan. Çiroyli ekan. Bu özümüzden tikilyapti. Bular ne chipul? Arif? Arif can? 40 bin sonra ki. Ben mi değil mi Arif? Bu şey sanırıydı. Jack. Katalizatör mü? Şuna kadar zapçası. Katalizatör? Refein de biraz koyup diyor. Sanırıydı ki de. Sanırıydı, refein de. Bu anaka mı? Zaşita mı? İkiçe yakın ıhtaydan geldi bu. Ha? Zaşita mı azıza ki? Kanak hava. Kanser yolu gibi. Zaşita mı bu? Yok. Bu ham ko'rish kerak. Sanrayniki. Agar kerak bo'lsa. Xullas, hozirgi kunda hozir linalarga sanray bilan jacklarni, mikroavtobus va minivanlarni ko'proq linaga qo'yishgan bo'lsa, ya'ni turistik xizmat hamma narsaga qo'ygan bo'lsa, uni zapchastlarini ko'pchilik telefon qilib topisha olmayotdi. Hozirgi kunda shu o'zimizning China Motors avtosalonidan shu zapchast do'konimizda bor. Bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Pasti momo yo'q. Oldin sal qiynalardi, hozirgi kunda juda bemalol bo'lib qoldi. Korobka nima uchun? Nima olding? Nima bu? Narsa anaqa. Nomi yozilgan buni? Kristavina M4-ga. M4-ning Kristavinasi bu ham Xitoy o'ziniki, ha? Xitoyniki. Agar kerak bo'lsa, ko'rsataman. Sanrayga M4-ga bor. Aha. Uje bor, ha, bularingni. Hammasiga bor uje. Xo'p, do'koningda yana nimadir qolib ketdi, men bilmayman hozir. Bu yoqqa tashqariga chiqdi, avtosalonimizning burchagiga, ya'ni o'zini kichkinagina ana nima derdi, bezatish ishlari bo'yicha, ya'ni nimadir o'zingizga, didingizga mosroq nimadir kerak bo'ladigan bo'lsa, polik, ya'ni o'sha yana chexol, poliklari bor, yana nimalari bor. Bu nima? M3 radiator. Radiatorlarigacha bor ekan. M3, M4 ham radiatori bor, Sanrini ham radiatori bor. Xullas jack hammasini radiatorini bemalol olsa bo'ladi. Bu M
M3 farası. O'zi haqiqatan M3 farasini chiroyli ishlagan. Menga faralar yo'q, chunki lupalari bo'lgani uchun ham kemamitlari polni diod yonib turadi, boshqacha. Karoqka pukovkani yorvoradi xitoyliklar. Bundan bor. Narxi bilasanmi? Narxi endi chiqdimi? Chiqqan, o'zgartiradi, kelishga dollarga qarab. Xullas, okey, to'g'risini aytaman, reklama qilish to'g'risi haqiqatan cho'zilib ketmasin. Undan ko'ra pastga raqamni telefon qiling, zapchaslar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Orif ukamiz aloqadalar, 24 soatda menimcha ishlaydi. Bemalol aloqaga chiqsanglar, kerak biz dastavka qilib berasizmi? Dastavka ham qilib beramiz, bemalol uyingizga o'tirgan holda faqat pulini soqqasini to'lasangiz bo'ldi. Bu dastavka qilib uyingizga yetkazib berishga to'g'ri xolisi javobgar shaxs hisoblanadi. Bizda kuzatishda davom eting, pastda nomerlarimiz bor. Aloqaga chiqasiz, kommentariyaga qanaqa zapchas kerak bo'lsa, yozib qoldirsanglar, Orifjon ukamiz ko'rib turib, sizga o'z aloqasiz aloqaga chiqadi. Hammaga rahmat. Charchamanglar, China Motors'da qolinglar. Sog' bo'linglar.